Yo, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Demir Minecraft va do'stlar, da bilaman, YouTube'ga anchadan beri video qo'yolmayotgan edim. Bunda menda yetarli sabablarim ham bor edi. Sababi sog'lig'im bo'yicha juda ham muammolar ko'p edi va o'qishlarim ham boshlanib ketgan edi. Lekin bu bilan men YouTube'dan ketib qolmadim, do'stlar. Mana shu hafta ichi yangi video chiqib qoladi. Qoladi, просто sizlar kutinglar, lekin qayerdan YouTube'dan ketaman? Hali axir 100 mingta ham bo'lmadik-ku. Biza, do'stlar, 100 mingtaga intilamiz, hali 100 ta bo'lmadik. 100 ta obunachi bo'lsa, do'stlar, videolarni tezroq chiqaraman, lekin da do'stlar, uzr, uzr, anchadan beri video qo'ya olmayotgan edim. Lekin bu bilan men YouTube'dan ketib qolmadim. Shuning uchun, do'stlar, просто kutinglar. Yangi video mana shu hafta ichi chiqib qoladi va do'stlar, skinimga ham baho beringlar. 1 dan 10 gacha kommentariyada yozib qoldiring. Va men buni o'qiyman, do'stlar. Hammaga nimaga ko'rishguncha, do'stlar, keyingi videolarda ko'rishamiz. Hammaga xayr.